Assalomu alaykum do'stlar, qadrli kanal obunachilari. Demak, sizlar bilan har doimgidek Sixemons kanali bo'lmoqda. Bugungi videomiz kristal o'yiniga bo'ladi. Hamkorimiz Adnex Betbook Quicker, promokodimiz ASA77, Telegram kanalimiz Diman1x. Va biz hali do'stlar yangi bot yaratdik, Diman bot deb qidirsangiz ham chiqadi. Diman bet, GameSpot, Diman GameSpot deb. Yo'kida do'stlar, sirkazni qoldiraman, Abdushi kanalımızda opsiyonasida YouTube sınav ko'rsangizlar bilar. Chotchi sxemalar beraman. 5 milliondan ziyod balansimizda bor bo'lsa, boshlanishiga 6500 so'mdan boshlab ko'ramiz minimalkadan. Yo'shqamadi. Bu ham yo'shqamas, 65 ming so'mdan ko'rsak bo'ladi. 65 ming birinchi kuyda, ikkinchimiz 0.3 koeffitsient, bu ham 0.3 koeffitsient. Yani 65 ming yaxshi, mana bu yerda 2 koeffitsientdan sal ziyodroq summa. Mayli 2 x dan qilib ko'ramiz 100 ming so'mdan. Kristal shunisi yaxshi. Katta koeffitsient berishi osonroq. Sразу birdan berib yuborish ehtimoli kattaroq. 39 ming so'm. Uje 200 ming so'mdan tik ko'ramiz. 250 ming so'mdan. Yaxshi kayfsin berish kerak. 0.9 kayfsent. 250 ming so'm. Ugh, tey mana bu boshqa gap. Mana bu bosh. Ugh, tey. 17 kayfsent. Do'stlar, nima deyapti do'stlar? 17 kayfsent yig'dik biz. O'zim ham bilgan yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. 5 million balansda o'sha darrovgina 8 million so'mga o'zgartirib turarlik, vabshe bomba bo'ldi do'stlar. Mana buni yutuq desa bo'ladi, addushi do'stlar. Aytdim-ku, bilmagan vaqtda shundan ham zo'r kayfsin beradi. Maza qovrasizlar. 6500 so'mlarimiz kuyayapti, kuyishda davom etsa, bir ko'tarib ko'ramiz. Lekin normal foydadaman do'stlar, videoni to'xtatayim. 3 million foyda chiqdim-da, o'sha darrov 2 minutda bo'ldi do'stlar. Kanalimizga obuna bo'ling, videomiz yoqqan bo'lsa desa bitta like sizlardan. Bizani boyagi nima? Diman GameSpot video opsiyasi qoldiraman. Xuddi shunaqa sxemalar do'stlar, tekin sizlar uchun. Va kanalimizga obuna bo'linglar, videomiz yoqqan bo'lsa bitta like do'stlar. Hammaga omad.